sizning yuragingizdagi tez-tez urish holatlari sizning ong ostingizdagi qo'rquv va xavotirlaringiz natijasi bo'ladi. Ya'ni o'zingizni turli xil o'y-u xayol fikrlaringiz orqali shu darajada vahimaga va xavotirga solasizki, hatto buning dastidan yurak larzaga keladi. Demak, nima qilish kerak? Maslahatim, o'zingizni avvalambor ongingizni Allohga bo'lgan ishonch va e'tiqodga mustahkamlang. Ya'ni men Xudoga ishonaman. Men Allohga ishonaman. Men Allohning himoyasidaman. Mening yaqinlarim Allohning himoyasida. Men doimo ilohiy himoyadaman degan affirmatsiyalarni aytib yurishingizni maslahat beraman. Bu affirmatsiyalar sizning e'tiqodingizni mustahkamlaydi, ishonchingizni oshiradi.